Samarqandlik muxbirimizning xabar qilishicha viloyatda shunday mahallalar borki, undagi simyog'ochlar 1950-yillardan o'rnatilgan. 72 yil davomida tik oyoqda turgan simyog'ochlar allaqachon bukchayib, o'z vazifasini bajara olmay qolgan. Muxbirimiz mavzuni davom ettiradi. Samarqand viloyatida shunday mahalla borki, undagi simyog'ochlar 1950-yillar atrofida o'rnatilgan. Mana oradan qariyb 72 yil o'tar ekan, bu simyog'ochlar aholiga turlicha noqulayliklarni tug'dirgan. Ba'zida yonib ketish, ba'zida qulab tushishlar kuzatilgan. Bugun esa aynan shu yangi sanoat mahallasida obodonlashtirish ishlari olib borilmoqda. Haftalab bizlarda svet bo'lmasdi. Simyog'ochlarimiz, simlarimiz hammasi yer osti kelgan uchun, men obod qishloq dasturiga tushganim sababli 61 ta beton stolbalar yangilanib, bugungi kunda svet yoritishlarimiz yaxshilanib kelmoqda. Pastarg'om tuman elektr ta'minoti korxonasi xodimlari tomonidan hududlardagi yaroqsiz simyog'ochlar o'rniga yangi temir beton ustunlari o'rnatish hamda yuklama bilan ishlab kelayotgan transformator punktlariga qo'shimcha yangi transformator punktlarini o'rnatish ishlari jadal olib borilmoqda. Elektr energiya ta'minotini yaxshilash maqsadida jami 61 dona temir beton ustun, 1700 metr sep 2, 500 metr sep 4, 100 metr 6 kilovatlı 10 kilovat hava elektrik tarmoqlari qurib rejalashtirilgan. Hozirda qurish ishlari boshlangan. Yaroqsiz yog'och beton ustunlarini temir beton ustunga almashtirish ishlari olib bormoqda. Shuningdek, mahalladagi ko'chalarga asfalt hamda tuproq ko'chalarga esa tosh shag'al yotqizish ishlari olib borilishi rejalashtirilgan. Quvonarlisi, obod qishloq va obod mahalla dasturi ijrosi doirasida yangi sanoat mahallasi fuqarolar yig'ini ham o'zining yangi binosiga ega bo'ldi. Mahalla binosining ochilish marosimida keksalar mahallada olib borilayotgan qurilish va rekonstruksiya ishlaridan minnatdor ekanligini ta'kidlashib, o'z duolarida yaxshi niyatlar qilib, mahallaning yangi binosi aholiga ko'p yillar xizmat qilishini ta'kidladilar. Malika Said va Ravshan Ahmedov, Renews Informatsion Dasturi uchun Samarqanddan.